Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alassalâh. Hayya alassalâh. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Mana shu Yasribmi? Odamlar qayerda? Biror kishi ham yo'q. Do'konlarni kim qo'riqlaydi ya? Alloh qo'riqlaydi. Qayerdan kelyapsizlar? Yamandan. Makkada ham bo'ldingizmi? Yo'limiz o'sha yerdan o'tadi. Shaharga ham kirdingizmi? Ha. Tuyamni bir daraxtga boylab o'tlatdim. Makkada tuyalar juda yaxshi o'tlaydi-da. U yerlarda nima gaplar ekan? Ular urushga tayyorgarlik qilmoqdalar. Har bir qilichni tutadigan odam Makkaga to'planmoqda. Bizni quvvatimiz bu yerda. Ularning tayyorgarliklari juda zo'r ketyapti. Makkada har bir xonadonda motam marshi chalinmoqda. Devam etinler. İsmi Vahşi. İsmi cismi gibi olan.
ozod etib yuboraman. Agar otamni qotilni o'ldirib bersang, ozod qilaman. Ularning adadi qancha ekan, bor bilib kelinglar. Sana'rifu adadahum. Behisob askarlar 3000 kishi va 100 dan ortiq otliq. Badrda ularning ustidan g'olib kelganmiz. U o'tgan yili bo'lgandi. Badrni qasdini olgani kelyaptilar. Boringlar, boshqatdan bilib kelinglar. Ey Quraysh farzandlari, agar jangda olg'a qadam tashlab g'olib kelsangizlar, bizlar peshvoz yo'llaringizga. Agar ortga qochsangizlar, ko'rinmangiz aslo ko'zlarimizga. Ana u Hamza. Ko'ryapsanmi? Hada yo'q. Obayda. Bayda. Ana u joyda joylashgan otliqlarga qara. Ularning sarkardasi Xolid ibn Valid. Mahoratli sarkarda. Hamza. Yuqoridagilarni ko'ryapsizmi? Ko'ryapman. Lekin maqsadlari nima? Bilmadim. Rasululloh otliqlarga qarshi 50 ta merganni tepalikka qo'yib tayinladilar. Bizlar g'olib bo'lsak-da, mag'lub bo'lsak-da o'rinlaringizdan jilmangizlar. Zayd. Rasulullohga aytgan bizlar tayyormiz. Yashasin Ubal.